Assalomu alaykum do'stlar, Shaxmat Alami kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan Boris Spassky hamda Robert Fischerning 4-partiyasini ko'rib o'tamiz. Ushbu o'yin Reykjavik shahrida 1972-yilda bo'lib o'tgan Jahon chempionligi uchun. Biz 3-uchta partiyani ko'rib o'tdik va 3-ta partiyadan keyin hisob 2-1 Boris Spassky'ning hisobiga. Va mana shu 4-partiya hal qiluvchi partiya bo'lishi mumkin edi Boris Spassky'ning foydasiga. Va o'ylaymanki, mana shu partiyada Spassky g'alaba qozonganda, agar umuman o'yin partiyasi, o'yin natijasi umuman boshqacha bo'lgan bo'lar edi. Spassky juda ham yaxshi harakat qildi, qanaqadir joyiga kelgancha, lekin o'zining ustunligini qo'ldan chiqarib yubordi va g'alaba qilish imkoniyatini qo'ldan boy berdi. Demak, keling ko'rib o'tamiz, qanaqangi partiya bo'ldi va qaysi joyda Spassky xatolikka yo'l qo'ydi. Partiyalarni ko'rishni boshlashdan oldin esa sizlarga o'zimning shaxmat onlayn kursimni Shaxmat olami o'rgatadi deb nomlangan kursimni taklif qilaman. Ushbu kurs yordamida siz shaxmatda ancha oldinga qadam qo'yishingiz mumkin. Agar shaxmatga qiziqsangiz, 3-chi va 2-chi darajadagi shaxmatchiga ham aylanishingiz mumkin bo'ladi. Agar siz uyingizdan chiqmagan holda, ya'ni bir qulay sharoitda o'rganishni xohlasangiz, ushbu kurs siz uchun ayni muddao hisoblanadi. Ushbu kursni sotib olish uchun shunchaki videoni tagidagi opisaniyaga kirib, Telegram orqali menga bog'lanishingiz kerak bo'ladi. Birinchi urushni Robert Fischer boshlab berdi E4 urushi bilan. Unga esa qarshi Spassky C5 ya'ni sitsilyancha himoya bilan javob bermoqda. Ot F3 D6 D4 oldik. Ot F3 ga, ot C3 ga, ot C6 yurishi. Ya'ni teoriya ushbu vaziyatda va mana bu yurishlardan keyin rokirovka A6 F4 yurishi. Robert Fischer darhol o'zining agressiv o'yinini boshlamoqda, ya'ni oqlar bilan harakat qilgan holda albatta g'alaba qilish uchun harakat qilgan edi shu partiyada. Otni almashtirmoqda D4dagi Spassky va B5 yurishi. Ushbu holatdagi tipichli holat, ya'ni otni almashtiradi D4da va keyin B5 yurishi yuzaga keladi. Hozir maqsad mana bu C3dagi otni haydab, keyinchalik E4dagi piyodani yutib olish. Shuning uchun A3 yurishni qilishmoqda oqlar, ya'ni hozirgi holatda Robert Fischer fil B7 yana bir bor hujum shu piyodaga himoya qilmoqda. Fischer ushbu E4 piyodasini, Spassky esa A5 yurishni qilmoqda. Kuchli yurish. Hozir bir qarashda mana bu B piyodasi hujum ostida qolganga o'xshaydi, lekin uni na ferz bilan, na ot bilan olish mumkin emas. Hozir birgalikda ot bilan oladigan bo'lsa, nima bo'lishini ko'rib o'tamiz. O holda shunchaki E4dagi katta-kichik piyoda hujum ostida qoladi va uni oqlar olishi mumkin va temp bilan ham ferzga hujum qilishi mumkin bo'ladi. Keyinchalik D5 yurish mumkin va umuman pozitsiya yaxshi holatda bo'ladi oqlarda. Bir qarashda material tengdek ko'rinishi mumkin, lekin ushbu holatda pozitsion ustunlik qolar tarafida bo'ladi. Agarda ushbu holatda ferz bilan oladigan bo'lsa, u holda mana bu filni A6 yurish bor va oqlar sifatini yo'qotishiga to'g'ri keladi. Shuning uchun ushbu B piyodasi tegish mumkin bo'lmagan piyoda. Shuning uchun Fischer ham ushbu partiyada E5 yurishini qildi va FE yurishidan keyin otni D7ga ko'chirmoqda va mana endi ushbu piyodani olish mumkin. Fischer olmoqda o'z oti bilan. Hozir qoralar bitta piyodani qurbon qilishdi. Ikkita fil ustunligi bor, lekin Boris Spassky'da va ularda hozir o'yin bo'yicha ideya, ya'ni fikr, inisiativa ularning qo'lida. Ushbu joyda qurbon qilingan piyodaga to'laqonli kompensatsiya yetarli. Spassky umuman o'zi ushbu partiyada yaxshi harakat qildi. Pozitsion jihatdan va umuman yaxshi o'yin olib bordi. Otni D5 ga yurmoqda Spassky va mana bu joyda Fischer otni olishga qaror qildi, lekin ot ferzni E3 ga ham yurishi mumkin va bu tarzda u holda oladigan bo'lsa, ushbu joyda ham baribir oqlar qoralarda yaxshi pozitsiya bor edi. Sochun taxminan mana buni yurishlar, hattoki Siyaska ham bo'lishi mumkin. Umuman pozitsiya yaxshi holatda bo'lar edi baribir. Lekin partiyada darhol otni olishga qaror qildi Robert Fischer. Fil bilan olmoqda C5 katagida, shoh H1 ga, ferz G5 yurishi. Hozir mana bir yurishda Boris Spassky motga hattoki hujum qilmoqda. Ularning Spassky'ning fillariga e'tibor bering, juda ham aktiv, kuchli holatda shohni qanotiga go'yoki o'qlanib turganga o'xshaydi. Himoya qilmoqda motdan o'z shohini Robert Fischer. Rux D8. Hozir mana endi ruxni D2ga olib kirish ham xavf solmoqda. Ustunlik to'laqonli oqlarda material teng bitta piyoda oqlarda ko'p bo'lishiga qaramasdan ruxni A1ga yurmoqda Robert Fischer ushbu xavfdan himoyalangan holda. Oldik. Bitta ruxlar doskani tark etdi.
va H5 yurishni qilmoqda Boris Spassky. Hozir mana bu H piyodasi sekin asterik bilan oldinga qarab H liniyasi bo'yicha yuradi va umuman mana bu J li 2 katagidagi piyodaga to'laqonli bosim oshirib, hattoki mot qo'yish ham niyati bor. Otni D oldi yurmoqda hozircha Robert Fischer, filga hujum olib qochmoqda Spassky o'z filidan. Fil C to'r yurishi. Keyinchalik filni yana ham aktivroq bo'lgan diagonalga, misol uchun E to'rga va keyinchalik yana bu ikkita oq yo'lakli filni almashtirish maqsadi bor Robert Fischerning. H to'r yurishi bo'lmoqda o'z navbatida va endi hozir rostdan ham juda ham kuchli xavf bilan kelmoqda shu piyoda. Shunchaki H3 yurishi oqlarga go'yoki partiyaning tugatishi bilan barobar deb gapiriladi. Shuning uchun oqlarning o'zi yurmoqda H3 yurishini. H piyodasini oldingi yana ham oldingi kelishga qarshilik ko'rsatgan holda filni D3 ko'rmoqda mana vaziyatda. Boris Spassky keyinchalik filni F to'rga, o'z ferzini mana bu G3ga va shunchaki H1-2 ketagida mod qo'yish niyati bor. Ferzlarni almashtirish taklif qilmoqda Robert Fischer. Albatta, uning uchun bu narsa yaxshi, lekin Boris Spassky albatta bu narsaga rozi emas, chunki u hujum qilmoqda. Mana endi hozir material bo'yicha ham ustunlik bir xil bo'ldi, tenglashdi. Lekin pozitsion jihatdan ustunlik holarda hali ham. H piyodasini olmoqda hozircha Robert Fischer va G5 yurishi. Yana bitta kuchli yurish Boris Spassky tarafidan. Hozir ushbu yurishdan ideya nima? Shohni G2ga yurib, keyinchalik H liniyasiga ruxni ko'chirib, umuman yana ruxni ham hujumga qo'shish niyati bor H liniyasi bo'yicha. Ferzi to'r yurishi, fil C5, otga hujum, otni olib qochmoqda B5ga Robert Fischer. Shoh G7, ot D to'rga. Ruh H8 va ko'rmoqdamizki, hozir H4 katagiga qarab kelish niyati bor. Keyinchalik o'lim bilan barobar bo'lgan hujum qilish niyati bilan, shuning uchun otni F3 ko'rmoqda Robert Fischer, ushbu H4 katagini yopmoqda va mana vaziyatda fil bilan otni olmoqda, F3dagi otni olmoqda Boris Spassky. Yaxshi fil nimaga kerak? Kerakli joyda berish kerak bo'lgan joyda, shuning uchun kerak bo'ladi. Va hozir ham mana bu kerakli joyda himoya qilayotgan otni yo'q qilmoqda o'z fil bilan Boris Spassky. Javobini olishdan keyin esa mana vaziyatda g'alabaga olib boradigan yurish bor edi Boris Spassky'da. U ham bo'lsa ruhni H4 ga yurish kerak edi. Birinchidan filga hujum qilish mumkin va keyinchalik misol uchun mana endi oqlarda hozir ferz C3 yurishi bo'lmaydi, mana ferzlarni almashtirish taklifi bilan bu narsadan qochishga imkoniyat topa oladi. Mana filga hujum va mana bu D4 katagiga yana bir bor bosimni oshirish. Ferz C3 yurishi bo'ladigan bo'lsa, holda filni D4 yurishda topiladi qorlarda. Mana bu pozitsiya, mana bu pozitsiya qorlarni уже imkoniyatsiz degan deyarli desam bo'ladi, chunki bir nechta aniq yurishlardan keyin pozitsiya to'laqonli g'alabali ustunlikda bo'ladi qorlarda. Va mana shu ruhni H4 yurishini topish kerak edi Boris Spassky ushbu partiyada. Lekin afsuski partiyada ferz C3 yurishidan keyin Boris Spassky o'z filini D6 yurmoqda. Bu ham yaxshi yurish, lekin bu ko'proq durang nechasiga olib boradigan yurish hisoblanadi. To'g'ridan to'g'ri g'alabaga olib boradigan yurish emas. Bir qarashda mot H2da xavf solmoqdamiz, lekin uchrasdan himoyalansa bo'ladi, shunchaki ferzni C3 ko'rmoqda Robert Fischer. Bayerni hozir ferzlarni almashtirish shunchaki majburiy, chunki ferzning qoralarning ferzi svyatkada turibdi. Ferzlar doskani tark etdi va endi endshpil bo'lmoqda. Ikkita ruh hamda mana bu ikkita yo'lagi har xil bo'lgan rangli rangi har xil bo'lgan fillar bilan. Yo'lak rangi har xil bo'lgan fillarda esa durang natijasi qaytarilishi juda ham katta foizga ega. Partiyada keyinchalik fil E5, piyodaga hujum, qarshi hujumga o'tmoqda Robert Fischer. Hozir G6 katagida zarba berish mumkin, javobini olish mumkin emas, chunki svyatka. Shuning uchun shohni F6 yurmoqda Boris Spassky, shoh G1ga, fil urmoqda C3 katagida. Fil E2, fil E5, shoh F1ga, ruh C8, hujum C piyodasiga, qarama qarshi hujum F piyodasiga, himoya mana buni tarzi va ruhlar doskani tark etmoqda. Mana bu endshpil endi to'laqonli durangli natijali endshpil hisoblanadi. Partiya umuman quruq bo'lib qoldi, hech qanaqangi jang yo'q, kurash yo'q, shunchaki texnik holatlar bo'lmoqda ushbu vaziyatda. Mana vaziyatga kelganda hattoki Fischer g'alaba uchun ham harakat qilib ko'rgan bo'lishi mumkin vaziyatda. Lekin fil uradi E6 yurishidan keyin keyinchalik shunchaki qorlar o'z F piyodasini oldinga surishadi F4ga va ushbu holatda
hech qanaqangi g'alaba uchun imkoniyat yo'q. U tarafda ham, bu tarafda ham. Shuning uchun ushbu holat durang nechasi va raqiblar bir-birini durang nechasi bilan roziligini bildirishdi. Va shu bilan 4-chi partiya mana shunday durang nechasi bilan qayd etildi do'stlar. Mana sizlar xudo xolisa keyingi partiyalar 5-chi hamda 6-chi partiyalarni ham qo'yib o'taman kanalimga. Kutib qolinglar. Ushbu video yoqqan bo'lsa esa sizlarga like bosasizlar degan umiddaman va Shaxmat olami kanaliga obuna bo'linglar do'stlar. Mana sizlar bilan xayrlashaman do'stlar. Kelasi videoda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.